Assalomu alaykum, hurmatli futbol muxlislari, ishqibozlari. O'zbekistonni kecha ko'rdik, mana terma jamoamiz o'yinlarini. Endi xafa bo'lmanglar, mana sizlar qatoriman, mana muxlisman, xafa bo'lmanglar. Bular futbolchi emasligi aniq, odam ham emasda. Mana hozirgi zamonda mana bulardaqa zo'r sharoitda hech kim yashayotgan yo'q. Antaliyada bular o'quv yig'i mashg'ulotlarini o'tkazarmish. Sanlarga o'zimiz tashmoyra ham hayb. Semg'ronda o'tkazsanlar, makkapayani urib tashlaydi, ahmoqlar. Oddiy kapta deb olmaydi. Mana Umid Ahmadjonovga ham hurmatli o'sha Olimpiya qo'mitamiz raisiga ham e'tirozim bor-da. Qayerga qarayapsiz, Umid aka? Boksyorlarni maqtaysiz, kuray. Ularni maqtamang, ular o'zini bilagidagi kuchi bilan urib ag'daryapti. Bilagidagi kuchi bilan ruhiyati sog'lomligi bilan o'g'natyapti kurashchilar. Futbolchilarcha tayyor puldi ko'kka sovuryapti. Mani pulim o'sha xalqimizning puli. Undan ko'ra bitta qishloqni, shaharni obod qilinglar. Mana kelar Angrenda ko'chalarni obod qilib beringlar o'sha pulga. Qancha savob bo'ladi? Bundan keyin men futbolga balet ham qilmayman. Xudo xolasa kutib qolamiz lekin, kutamiz. Lekin bulardan emas. 28 yilda mustaqillik bo'lgan, 28 yil bo'lgan bo'lsa, 28 yilda odam bo'lmagan 280 yilda ham odam bo'lmaydi. Lekin Nesterovga, Ahmedovga, Shomurodovga alohida rahmat. Qolganing g'ish quy. G'ish quyib sotgan qolganing. Tamom, boshqa gapimiz yo'q. E'tiboringiz uchun rahmat. Mana Matis keldi, bechira mana qo'yib olmoqchi. Xalvo. Mana turibdi, Spark ketdi. Mana tarazorot qilsa bo'lar ekan, nima qilmayapti tarazorot? Mana kirsa bo'ladi, o'jara mana.